Gəl bir dənə nəzər salaq şəhər gözəlinin üstünə. To'xtang. Sizga bitta narsani aytishim kerak. Tinchlikmi? Bilasiz, anchadan beri o'rtoqlarim bilan qimor o'ynab turamiz. Ibi, ibi, ibi. Ho'p, Yutqizib qo'ydim. Nima? Nima? Yana uyimizni yutqizib qo'ydingmi? Yo'q, Mashinamizni yutqizib qo'ydingmi? yo'q, mashinani emas. Ibi, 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 ibi. Oson nasiyadan kreditga olgan iPhone'imni yutqizib qo'ydingmi? Ha. Jonim, nimasini o'ylaysan? Dugonaga berib qo'yamiz, kreditini to'lab yuraveramiz, keyin olib olamiz. Ha? Sizni yutqizib qo'ydim. Nima? Mana yutqizib qo'yding. Bilaman, mandan xafasiz, lekin ishoning, bir haftada qaytarib olaman. O'zi qaysi dugonang? Laylo. Uh, Laylo. Rozimisiz? Qanaqa qilib, jinnimisan? O'ylashga ham xijolat bo'laman buni. Kechiring. Mayli jonim. Faqat san uchun, faqat san uchun. Shuni? Laylo emas-ku bu. Laylo. A, o'sha kuni uyimizga kelgan haybatli, haybatli, bahaybat kim edi? U Nargiz edi. Nargiz? Keyingi safar Nargizga yutqiz, qo'yma.